Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz do'stlar, barchangizga xayrli kun tilaymiz. Sizlar uchun yana bir mana yangi premyera qo'shig'imiz tayyor bo'lish arafasida sizlarga ozgina qo'yib eshittiramiz. Tez kunda to'liq variantini sizlarga taqdim etamiz degan umiddamiz. Sizlar esa eshitinglar, bizlarni kuzatinglar, obuna bo'linglar, podpisatsiya qilinglar YouTube kanallarimizda bizni yangiliklarni kutib borasizlar. Sizlar hozir esa sizlarga ozgina qo'yib eshittiramiz. Yangi qo'shig'imiz aziz muxlislar, tez kunda sizlar uchun taqdim etamiz degan umiddamiz. Xayr, biz bilan qolinglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Rahmat.